Vladimir Putin tashqaridan qarab kulmoqdami? Elon Musk Epstein mijozlariga chora ko'rilmaganidan hayratda. Ali Xamenei xaritani ochdi. Eron Isroilni ehtimoliy hujum bilan qo'rqitdi. Rossiya AQShdan Tinchlik kengashiga $1 milliard yo'naltirish taklifiga javob olmadi. Peskov. AQSh harbiy kuchlari Turkmanistonga qo'ndi. Amerikaning maqsadi nima? U yerda o'z joniga qasd qilish imkonsiz. Sobiq mahbus Epsteinning o'limi haqida. Wens Janubiy Kavkazga yo'l olmoqda. Bundan Markaziy Osiyoga nima naf? Vladimir Putinning yangi migratsiya formulasi. Migrantlar taqdiri endi gubernatorlar qo'lida. Hozirgi kunda erkaklar orasida eng ko'p tavsiya qilinayotgan vosita Prostamix. 40 mingdan ortiq erkak foydalangan va hammasi rozi. Bu vosita yosh o'tib charchoq bo'ladiganlarga foydali, quvvatni, ishonchni qaytaradi. Natija esa birinchi kursdayoq bilinadi. Kanal obunachilari uchun 50% chegirma. Hoziroq buyurtma bering va chegirmaga ega bo'ling. Vladimir Putin tashqaridan qarab kulmoqdami? Elon Musk Epstein mijozlariga chora ko'rilmaganidan hayratda. Elon Musk AQSh adliya tizimidagi keskin nomutanosiblikka e'tibor qaratib, jamiyatda allaqachon bahsli bo'lib kelayotgan masalaga yana bir bor og'ir savol tashladi. Uning ta'kidlashicha, 2021-yil 6-yanvar kuni Vashingtonda bo'lib o'tgan namoyishlarda ishtirok etgan yuzlab odamlar bugungi kungacha qamoqda qolayotgan bir paytda voyaga yetmaganlarga nisbatan ekspluatatsiya va global darajadagi jinoyatlar bilan bog'langan Jeffrey Epstein ishidagi tilga olingan mijozlardan birortasi ham real javobgarlikka tortilmagan. Musk buni hayratlanarli va xavotirli holat deb atab, qonun hamma uchun teng bo'lishi kerakligi haqida tamoyil amalda ishlamayotganini ochiq aytdi. Uning fikricha, Epstein atrofidagi jinoyatlar oddiy jinoyat emas, balki yuqori doiralardagi ta'sirli shaxslar ishtirok etgan yillar davomida yashirib kelingan tizimli muammo bo'lib, aynan shu sababli adolat to'liq qaror topmagan. Ali Xamenei xaritani ochdi. Eron Isroilni ehtimoliy hujum bilan qo'rqitdi. Tehron Isroilga nisbatan ochiq psixologik va siyosiy bosimni kuchaytirdi. Eron poytaxtidagi mashhur Falastin maydonida o'rnatilgan ulkan banner mintaqada katta shov-shuvga sabab bo'ldi. Bannerda Isroilning eng muhim iqtisodiy va aholisi zich joylashgan hududlaridan biri hisoblangan Go'shdan katta Tel Aviv atrofi ehtimoliy harbiy nishon sifatida aks ettirilgan. Xaritada strategik obyektlar shartli belgilar bilan ko'rsatilgan, uning ustiga ivrit tilida keskin ogohlantiruvchi yozuv joylashtirilgan. Yozuv mazmunida raketa zarbalari ehtimoliga ishora qilinib, raketa yomg'iri qarshisida bu juda kichik hudud degan ma'no ochiq oydin yetkazilgan. Bu ibora Eron tomonidan ehtimoliy harbiy javob nafaqat ramziy, balki geografik jihatdan ham Isroil uchun o'ta og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkinligi haqida signal sifatida qabul qilinmoqda. Kuzatuvchilarga ko'ra, mazkur banner oddiy targ'ibot emas, balki mintaqadagi keskinlik yangi bosqichga o'tayotganini anglatuvchi siyosiy ishoradir. Ayniqsa bu qadam Eron va Isroil o'rtasida so'nggi oylarda kuchaygan yashirin to'qnashuvlar, zarba almashinuvlar va o'zaro tahdiddan fonida amalga oshirilgani bilan e'tiborga molik. Tehron shu yo'l bilan o'zining zarba berish salohiyati borligini nishonlar va aniq chegaralangan hududda joylashganini ochiq namoyish qilishga urinmoqda. Siyosiy tahlilchilar bu holatni harbiy harakatdan ko'ra kuchliroq psixologik bosim vositasi sifatida baholamoqda. Chunki Go'shtan mintaqasi Isroilning moliyaviy, texnologik va demografik yuragi hisoblanadi. Shunday qilib, Tehronda namoyish etilgan mazkur banner mintaqadagi ziddiyat yanada chuqurlashishi mumkinligidan darak berib, Yaqin Sharqda yangi xavfli ssenariylar ehtimolini kuchaytirmoqda. Rossiya AQShdan Tinchlik kengashiga $1 milliard yo'naltirish taklifiga javob olmadi. Peskov. Rossiya tomoni AQShdan muzlatilgan aktivlardan $1 milliard G'azo sektorini tiklash uchun Tinchlik kengashiga yo'naltirish taklifiga javob olmadi. Bu haqda Rossiya prezidentining matbuot kotibi Peskov ma'lum qildi. Bunday taklif chindan ham Rossiya prezidenti tomonidan bildirilgan edi. Biz hozircha bunga javob olmadik, dedi Peskov. Kreml matbuot kotibi AQSh bilan bu mavzuda muloqot olib borilmayotgani haqidagi savolga ham javob bergan. Tinchlik kengashi mavzusi hamon Rossiya prezidentining topshirig'iga binoan tashqi ishlar vaziri tomonidan ittifoqchilarimiz va hamkorlarimiz bilan birgalikda puxta o'rganilmoqda, deb ta'kidladi Peskov. Yanvar oyida Vladimir Putin Falastin rahbari Mahmud Abbos bilan uchrashuvda Rossiya Federatsiyasining Tinchlik kengashiga $1 milliard yo'naltirish taklifi haqida o'z fikrlarini bildirgan. Ehtimoliy eshitgandirsiz, biz yangi tuzilma Tinchlik kengashiga birinchi navbatda va asosan Falastin xalqini qo'llab-quvvatlash, bu mablag'larni G'azo sektorini tiklash va umuman Falastin muammolarini hal etishga yo'naltirish uchun $1 milliard ajratishga tayyormiz. Men avval ham aytganman, Qo'shma Shtatlarda avvalgi ma'muriyat davrida muzlatib qo'yilgan mablag'lardan bu maqsadda foydalanish mumkin deb o'ylayman, degan Putin. Donald Tramp Rossiya o'z mablag'laridan G'azo bo'yicha Tinchlik kengashiga $1 milliard ajratsa, bunga qarshilik qilmasligini aytgan.
AQSh harbiy havo kuchlari Turkmanistonga qo'ndi. Amerikaning maqsadi nima? Bu haqda kecha ma'lumotlar 9 fevral kuni Flight Radar 24 portalida paydo bo'ldi. AQSh kuchlarining qayerda joylashgani hozircha noma'lum, ammo ko'pchilik bu kuchlar Ashxobod shahri yaqinida yig'ilganini iddao qilmoqda. Qayd etilishicha, MC-130 Super Hercules samolyoti alohida e'tiborni tortmoqda. Ushbu samolyot quyidagi vazifalar uchun qo'llaniladi: maxsus bo'linmalarni ko'chirish, yashirin va tungi operatsiyalarni amalga oshirish, vertolyotlarni havoda yoqilg'i bilan ta'minlash va ularni moddiy texnik jihatdan qo'llab-quvvatlash, noodatiy sharoitlarda uchish va qo'nishlarni bajarish. Kanal mualliflarining yozishicha, Turkmaniston poytaxti Tehrondan quruqlik orqali taxminan 800 km, havo orqali esa qariyb 480 km masofada joylashgan mazkur qo'nishga qo'shimcha strategik ahamiyat bag'ishlaydi. Joriy vaziyat fonida ushbu holat AQShning Eron yaqinida harbiy ishtirokini kengaytirish bo'yicha navbatdagi signal sifatida baholanmoqda. Qayd etish joiz, AQSh va Eron o'rtasidagi munosabatlar ipi uzilib ketgan. Ikki mamlakat so'nggi kunlarda kelishuv stoliga o'tirib hammasini hal qilishga harakat qildi, ammo bu uchrashuvlar hozircha aniq natija ko'rsatgani yo'q. AQSh qurollarining Turkmanistonda paydo bo'lishi esa Amerika Eronni har tomondan o'rab olayotganini yaqqol ko'rsatadi. U yerda o'z joniga qasd qilish imkonsiz. Sobiq mahbus Epsteynning o'limi haqida. Jinoyat olamida tanilgan shaxs Michael Franchese amerikalik moliyachi Jeffrey Epsteynning o'limiga oid yangi tafsilotlarni oshkor etdi. Bu haqda News Nation'ga bergan intervyusida so'z ochdi. Franchesening so'zlariga ko'ra, u Epsteynning o'z joniga qasd qilgani haqidagi rasmiy versiyaga ishonmaydi. U Nyu-Yorkdagi axloq tuzatish markazida 7 oy davomida bir kamerada bo'lgan. Keyinchalik aynan shu joyda Epsteyn saqlangan. Birinchi navbatda shuni aytishim kerak, u yerda o'z joniga qasd qilishning iloji yo'q. Mutlaqo imkonsiz. Qamoqxona tuzilishi shunday ishlab chiqilganki, bunday holatlarga yo'l qo'yilmaydi, deydi u. Ma'lum bo'lishicha, jurnalistlar Epsteyn vafotidan keyingi dastlabki daqiqalar tasvirlangan qamoqxona hisobotini ham o'rgangan. Unga ko'ra, leytenant kameraga kirganida 3-ofitser Epsteynga sun'iy nafas berayotgan bo'lgan. So'ng leytenant ham sun'iy nafas berishni boshlagan. Leytenant dispetcherga qo'ng'iroq qilib tez yordamni chaqirish kerakligini aytgan. Hodisa vaqtida 2-ofitser biz soat 3 va 5 da tekshiruv o'tkazmaganmiz deya izoh bergan. 3-ofitser esa juda tushkun holatda biz hammasini barbod qildik degan. AQSh Adliya vazirligi hujjatiga ko'ra, Epsteyn qamoqxona kamerasidan topilgandan so'ng tibbiyot bo'limiga olib o'tilgan. U yerda tez yordam yetib kelguniga qadar hamshira unga sun'iy nafas bergan. Shoshilinch yordam shifokori Epsteynning o'lim vaqtini 2019 yil 10 avgust kuni soat 7:36 deb qayd etgan. Bundan tashqari, bosh inspektor qamoqxonaning mazkur va qavatda shaxsi aniqlanmagan to'q sariq rangli figurani ko'rganini ma'lum qilgan. Vance Janubiy Kavkazga yo'l olmoqda. Bundan Markaziy Osiyoga nima naf? AQSh vitse-prezidenti JD Vance fevral oyida Armaniston va Ozarbayjonga tashrif buyuradi. Bu safar Vashingtonning Janubiy Kavkazdagi tinchlik jarayoniga va TRIP loyihasini amalga oshirishga qaratilgan sa'y-harakatlari kuchayganini ko'rsatmoqda. TRIP Armaniston orqali Ozarbayjonning Naxichavon hududini asosiy qism bilan bog'lashi, shuningdek, savdo, energetika, logistika va raqamli aloqalarni rivojlantirishni ko'zda tutadi. Loyiha Markaziy Osiyo va Yevropa o'rtasida yangi transport yo'lagini shakllantirishi mumkin. Biroq tahlilchilarga ko'ra, tashabbus muvaffaqiyati barqarorlik, shaffoflik va AQSh-Yevropa ittifoqi muvofiqlashuviga bog'liq. Mutaxassislar mintaqada sanksiyalarni chetlab o'tish xavfi mavjudligini eslatib, kuchaygan bog'liqlik nazorat qilinmasa, moliyaviy xatarlar ortishini ta'kidlashmoqda. Vladimir Putinning yangi migratsiya formulasi: migrantlar taqdiri endi gubernatorlar qo'lida. Joriy yil 1-martdan boshlab Rossiyada migrantlarni ishdan bo'shatish uchun asoslar ro'yxatini kengaytirish rejalashtirilmoqda. Bu haqda TASS tanishib chiqqan hujjatda keltirilgan. Unga ko'ra, hududiy darajada chet el ishchi kuchini jalb etishga cheklovlar joriy etilgan taqdirda ish beruvchilarga migrantlar bilan tuzilgan mehnat shartnomalarini bekor qilish huquqi beriladi. Bungacha Rossiya mehnat kodeksida xorijiy fuqarolar bilan mehnat munosabatlarini faqat federal darajada cheklovlar o'rnatilganda tugatishga ruxsat berilgan. Yangi tuzatishlar ushbu ro'yxatga Rossiya Federatsiyasi subyektlari hokimiyati tomonidan qabul qilinadigan qarorlarni ham kiritishni nazarda tutadi. Qonun loyihasiga ilova qilingan tushuntirish materiallarida qayd etilishicha, 2025-yilda shunday cheklovlar qator hududlarda, jumladan Moskva viloyati, Krasnodar o'lkasi, Novgorod va Nijniy Novgorod viloyatlarida joriy etilgan. Hududiy hujjatlarda patent asosida ishlayotgan xorijiy fuqarolar mehnatidan iqtisodiyotning ayrim tarmoqlarida foydalanishni taqiqlagan. Shu bilan birga ish beruvchilar huquqiy noaniqlikka duch kelgan. Hududiy taqiqlarga rioya qilmaslik 1 million rublgacha jarima yoki faoliyatni to'xtatib qo'yish bilan tahdid solgan. Biroq xorijiy xodimni ishdan bo'shatish noqonuniy deb topilishi va qo'shimcha xavf-xatarlarni keltirib chiqarishi mumkin bo'lgan.
Hujjatda keltirilishicha, taklif etilayotgan o'zgarishlar ushbu huquqiy bo'shliqni bartaraf etish va mehnat qonunchiligini, migratsiya bandligini hududiy tartibga solish amaliyotiga moslashtirishga qaratilgan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Dunyo yangiliklaridan uzoqlashmang.